Siz menga qaysi islom haqida gapiryapsiz? Siz menga qaysi islomdan ta'lim bermoq istayapsiz? Bilasizmi nima? Men o'sha onamdek toza, onamdek softil, onamdek beg'ubor, onamdek betama, onamdek xoksor islomni sog'inganman. Men o'sha onamni o'zidek go'zal, onam ibodat qiladigan islomni sog'inganman. Men faqat o'sha islomni tan olaman, o'sha onam ibodat qilgan islomga ibodat qilishni orzu qilaman. Siz qaysi islom haqida gapiryapsiz? Shu aynan islom haqida gapirayotganlarning ishi bilan so'zi birmasligiga hamisha men guvoh bo'lib kelganman-da. Nima uchundir mana shunaqangi islom haqida vaz o'qib, nafsini tiyolmaydigan, hirsiy nafsini, dunyoviy nafsini tiyolmaydigan nafs avoralarini bari menga kelib uchraydi-da. Menga ro'para bo'lib qoladi, aksiga olgandayda. Mana masalan, bir kuni bir akamiz bor, o'zi 70 ga yaqinlashyaptilar. Bir kun mashinada ketyapmiz, yozdi kuni. Harir libos kiyganmiz. Shimdaman, bir nima, koftichkadaman. O'tirib, orqada o'tirib, qayergadir bir joyga ketyapmiz. Menga aytyaptilarki, "Hamma odatingiz yaxshi-yu, shu hijobga kirmaganingiz yomonda. Hamma feliz yaxshi-yu, shu namoz o'qimaganingiz yomonda." Namoz o'qing, ishon qilib iltimos sizdan. Namoz o'qing deb menga shariatu tariqatdan vaz o'qiyaptilar. Xo'p debman. Xo'p, Alloh ko'ngilga yasasa hech gap emas. O'qigandim bir paytlar. Nima bo'ldi-yu, shunaqa bo'lib qoldi bir og'ir kasal bo'lib. O'qiyman namoz desam, shuni sidirimgina aytsa bo'ladi-ku. Namoz o'qing, xo'p. Ishon qilib namoz o'qing deb sonimni ushlab qo'yadi. Sonimni sipalab qo'yadi, sonimga shapatlab qo'yadi. Tunuk yupqa narsa kiygansiz-da, bir xijolat bo'laman, bir xijolat bo'laman. Men haligi imanib o'tiradigan ayollardan emasman-da. Haligi gap kelganda otangni ayama deydiganlardanman-da, shartakiman. Keyin aytdim, menga qarang aka dedim, siz menga hijobga kirishni, namoz o'qishni da'vat qilyapsizmi dedim. Siz islomiy odammisiz? Bilasizmi Qur'onni o'qiganmisiz? O'zingiz namoz o'qiysizmi? Ha, shundoq, Allohga shukr, alhamdulloh, ibodatdamiz dedi. Ha, men aytdim, siz agar ibodatda bo'lsangiz, islom nima deydi? Nomahram ayol bilan ketayotganda uni o'sha nomahram ayolni hijobga da'vat qilganda, nomahram ayolni namozga da'vat qilganda soniga shapatlab qo'yishni ham qayd qilganmi islomda? Shunday buyurilganmi? Bu nima qilganingiz dedim. Axir sidirimgina da'vat qilsangiz bo'lmaydimi dedim. Meni shunda huzur qilasizmi dedim. Nomahram ayolni sonini silab qo'yib, shapatlab qo'yib sidirimgina aytavering, men baribir hissiyotim uyg'onmaydi, men temir tan ayolman. Bo'yningizga osila olmayman akajon dedi. Bu qanaqa da'vat bo'ldi dedi. Shuning uchun ham meni hafsalam pir qilasizlar sizlar. Birdan gapiraman. Kimligini aytmayman hozir endi o'zi kimligini bilib uyalib o'tiribdi. Bitta shu islom haqida gapiryapsizmi siz? Shunaqangi islomdan vaz o'qiydigan shahoniy dunyoviy hirsini tiyolmaydigan odamlar din islomdan vaz o'qsa, meni orqam tutib ketadi-da. Endi men bu musofirchilikka chiqib ketdim. Musofir yurtlarda yuribman. O'zimga o'xshagan bitta ayol, bolali ayol bilan hamxona bo'lib qoldim. Muslimaman dedi, 5 vaqt namoz o'qirgan. Siz islomni qattiq ushlaganlardanmisiz? Qachondan beri namoz o'qiysiz? Men shega kelib urgandim. Shega kirib namozga kirdim. Keyin bilsam, u shartlashuv bilan ekan. Hali uylanaman degan odam namozga kirasiz, hijobga kirasiz, sizga pul berib kvartirangizni ta'minlab turaman degan ekan. Shu shart bilan namoz o'qishga kiribdi. Mayli endi. Namozga kirganiga 3 kun bo'pti. Menga aytadi, "Alloh sizning ko'zingizni ko'r qilib yaratgan." Qanaqa ko'zimda? Qalb ko'zingizda.
Ha nimaga? Ha siz namoz o'qimayapsiz. Namoz o'qimaganlarning qalbi kur. Alloh qalbini kur qilib yaratgan. Ha shunaqami? Allohni o'zi kechirsin biz gunohkor bandalarini unda dedim qo'ydim. Ana endi o'sha namozxon nima qildi deding? Bir kuni yarim kecha soat bir bo'lyapti. İki kişigina biz hazayin uyda egasi yo'q. Biz hazayin kvartirada turamiz. Tishim og'rib yotibdi. Ikkita qulog'imda naushnik. Haligi tishimni kechasi birda yomon qattiq og'ridi. Haligi nima deydi, soda sho'r suvga chayqayman deb oshxonaga chiqib, haligi nachinoshkada, u nachinoshka ham javobini so'rab qolgan, arzangni yozaman deb eskirib. Shu tishimni chayqab o'tirsam, soqoli kindigiga tushib bittasi kirib kelyapti-ku. Menga qarangda. İçimde ışkırındı ut gitti. Korkut gittim. Sekundda uşanda çi kan basımız kütarılıp çi tap takta bu kalışırsam hiç yapamaz. Uzu orkamdan kum yaptım. Mekin orkamdan adam koymadım. Mekin köz atı ödemen de vahime kalıp yürgen ayalını. Erkeği yok uyge. Sakalı kindigi çiğe digen. Bitti as kırıp kesiz keçesi burada. Korkmaysınız mı? Hayacanlanmaysınız mı? İçinizde ışkırındı utmaydı mı? Bir avni lahzada titrab qoldim. Qanday kirdingiz dedim. Taniyman u bolani. Taniganimga 3 kun bo'lgan. Mayli, qayerdan tanishimni aytmayman. Qayerda kirdingiz dedim. Falancha hamxonangiz ochdi eshikni dedi. Nima ochadi? Siz nima keldingiz? Kechasi 12 birda nima keldingiz? Men nafl namozini o'qishga keldim emish. İslam buyur, şunda bir adı mı dedim. Erkeği yok, ikide. Yersiz ayağını uyga kırıp bittesi beyve. Şunu uyga kırıp nafil namazını okusan savabı uluğ boladı deyip örgütken mi? İslam dedim. Ki o kızga ettim. Sen nege? Mi adam mı dedim. Nege menden sorab adam kırıp demeysen desem. Kulağıyızda nauşnik idi. Mi soradım siz işitmediyiz dedi. Yok aldım kulağımdan nauşnikini alıp. Opacan. Bittasi namoz o'qishga kelyapti. Shuni kirgizsam. Siz meni onam qatorisiz. Bo'ladimi kirgizsam, bo'lmaydimi? Siz nima deysiz? Siz ham shu yerda men bilan turasiz. Kirgizmay, kirgizayman, kirgizmayman. Islomga, sen islomiysan, namoz o'qiysan, meni qalbim ko'r qilib yaratgan Alloh. Nima qilasan kechasi? O'zing bittasi bilan qilichvoy bilan badalashib yuribsan. Ula qo'ydi kirgizim nima qilasan kechasi birda. Kechirasiz-ku, agar mana shu ma'qulchilikni men qilsam, erim keladi-da, mana shu yerdan pichoq tortadi, buyog'imdan chiqaradi. Shunda ham xafa bo'lmaymanmi? Agar mana bu yerda g'urur bor erkak bo'lsa shunday qiladi. Men aytdim, nega bir og'iz mendan so'ramay kiritasan desam, hamma sizdan so'radim, quloqingizdan naushnik bo'lsa, mana aybdor emasman. Olib o'tiring edi, quloqingizdan naushnikingizni. Men shu uyda turamanmi? Mendan so'rash kerak birog'iz. Men odamman. Nomahram erkakni qo'ysa bo'ladimi kechasi 12 birda deb. Kim man aytdim? Sen islomiymisan? Meni bolam qatorisan. Nechiga kirding? Kirsang 31, 32 ga kirding. Islomiymisan? Islomda nima deb buyurilgan? Shu ersiz beva ayolni uyga kirib kechasi 12 birda namoz o'qisa savob bo'ladi deb yozilgan. Nimaga kirasan beva ayolni uyiga? Yo'q. Bir tenga olmadi. Ketdi xobxonasiga kirib, beva ayolni kirib namoz o'qirmish. Hayron qoldim. Tushunmadim. Mana shu islomdan saboq bermoqchimisizlar sizlar? Kechasi bilan gunoh qilasizlar, kunduzi bilan besh mahal kechirasiz, sajdaga qo'yib, tunda qilgan gunohingizni af etishini so'raysizmi Xudodan? Shoma siz ibodat qiladigan islom. Men bu haqida gapirmoqchi emas edim. Lekin mana shu ulug' ro'za-yu namozon Ramazon kunlarida sal o'zingiz yoqingizni hidlab ko'ring. Men nima deyapman? Men so'zim bilan amalim bir kelyaptimi? So'z va ish birligi to'g'ri bo'lyaptimi? Men kimga tana qilyapman? Kimga lab buryapman? Men nimaga da'vat qilyapman? Lekin o'zimning amalim nimadan iborat bo'lib qolyapti deb sal o'zingizni so'roq savol qiling. Sal o'zingizni isloq qiling. Sal o'zingizni taftish qiling bundoq. Men tushunmadim. Nima emish yana? Opa, ha? Nima?
hamxona divan yolaydi yaptı. Kılıçakam bu Uraqboyda ovozini eshitib qoldi da meni urishadi. Uylanmay tashlab ketmasin, puldan qo'rqa olaman. Shu Uraqboy meni oldimga kelgan deb ayting. Sizdan so'ramoqchi, achchig'i kelyapti. Kim u erkak kishini ovozi chiqdi deganda deb so'ruvdi mendan jahl bilan. Malhotapani ukaxandas, Malhotapa chaqirtirgan. Malhotapani oldiga kelgan erkak bachcha deb aytdim. Uraqboy dedik. Nega unday deysan dedim. Menga qara dedim. Men xalq orasidagi BBCman, ommaviy axborot vositasida ishlayman dedim. Men aytib chiqaman dedim. Haqiqatni hammaga dedim. Menga unaqa deb yolg'on gapirishga da'vat qilma dedim. Sen o'zing istaganingcha yolg'on gapiraver, bu seni huquqing agar Allohdan qo'rqmasang. Lekin meni yolg'on gapirishga da'vat qilma dedim. Uraqboying ham, boltaboying ham, teshaboying ham, qilichboying ham meni oldimga kelgan yo'q, men chaqirganim yo'q, men uyga kirgizmayman dedim naborot dedim. Meni yolg'on gapirishga da'vat qilma dedim, iltimos sendan dedim. Men farzandlarim uchun yolg'on gapirmadim. Men oilamda oldida qolish uchun yolg'on gapirmadim. Oilam bilan tinch totuv yashash uchun. Urug' aymog'imni tinchligi, o'zimni huzurim, halovatim uchun yolg'on gapirmadim. Agar men yolg'on gapirishga o'zimda moyillik bo'lganida edi, Shavkat Mirziyoyevni yangi hukumati bilan ittifoq tuzardimda, yolg'on gapirib, mazani qilib oilamni bag'rida yashagan bo'lardim. Yolg'on gapirmaganim uchun shu yerda darbadar yuribman eshikma eshik, bevatan qolib. Farzandim uchun gapirmasam, vatanimda qolish uchun gapirmasam, oilam uchun gapirmasam, qarindoshlarimni, o'zimni huzur halovatim uchun, nabiramni har kuni didorini ko'rish uchun yolg'on gapirmasam-da, sen aytishing shirating uchun yolg'on gapirishim kerakmi? Sen sig'inadigan islom qanaqasi? Islom? Sen sig'inadigan islom qanaqasi? Men tushunmadim. Bunisi kelyapti. Opa, siz anavi mana ahli ayolimni oldiga ko'chib borargansiz. Bu Oyxonni oldiga meni kelib yurishimda aytib qo'ymang, ha, bizda ayolimizga. Ayoling bilmaydimi? Bilmaydi. Sen qanaqa islomiy erkaksan? Soqolni kindikka tushirgan bilan islom odami bo'lib qolmaysan. Menga hijobga kiring, opa. Hijobga kirsangiz bir alo ish bo'lardi dedi. Menga hijob olib kelib, menga sovg'a salom qilganing bilan sen savob bo'lib qolmaysan. Islom nima deydi? Islom aytmaydi biki, manga qara, oldin birinchi ayolingdan ruxsat so'ra, oldidan o't, u 4-5 ta bolangni boshini silab, yedirib, ichirib, sochi supurgi qo'li kasov bo'lib o'tiribdi sho'rlik oilada. Bittagina xonaga tiqilib bevatan. U sho'rlik rangi somon bo'lib ketgan. Uni oldidan o't, u ruxsat bersin. Agar ruxsat bermagan taqdirda ham haqiqat unga bildirib qo'y. Sen meni nafsimni qondira olmayapsan. Men boshqaga uylanmoqchiman. Xohlasang shu, xohlamasang katta ko'cha. Mana men boshqasiga nikohlab olmoqchiman deb bir shar'iy nikoh qildi. Keyin kechasi 3 ta kedi, xobxonasiga kirib nafl namozini o'qi ana. Katta ko'cha. Masalan, men namoz o'qimasligim mumkin. Men namoz o'qimasam, men ro'za tutmasam, men hijobga kirmagan bo'lsam, bu degani nomahram erkaklarni deb podaday qilib eshikni ochib yuborib, kechasi 12-1 da keling meni xobxonamga kirib nimamni o'qing. Nima deydi? Ikkovimiz ustun qo'yib nafl namozini o'qiylik, savobga qolaylik. Men unday qila olmayman men. To'g'ri, alhamdulillah, men ham musulmonman. Men ham musulmonni bolasiman. Men ham Xudodan qo'rqaman. Men ham o'sha Alloh taqiqlagan gunoh kabirlarni birortasiga qo'l urmaganman, urmayman ham. Xudodan qo'rqaman. Xudo nima buyursa shuni qilgim keladi meni. Lekin bunaqa usulda emas, kechirib qo'yasiz. Siz menga qaysi islomdan saboq bermoqchi bo'lasiz? Qaysi islomdan og'iz ko'pirtirmoqchi bo'lasiz? Mayli. O'sha haligi kechalari biva ayolni xobxonasiga kirib 3 ta nafl namozi o'qiydigan haligi domloni ahli ayolini mavzisiga kelib yashadi. Bir yerga kelsam 16 yoshli bola meni oldimga kiryapti. Yuzini yashirib kirib, yuzini yashirib chiqayapti. Salom yo'q, alik yo'q. Men aytdim, bu yigitcha
O neçin sınıf? 9. sınıf. Ama bu nege menge salam bermeydi dedim. Men bunu onası bilen emas, men bunu buvisi bilen baravarman. Acap doğru dedim, Özbek Müslümanı bolas. Nege menge salam bermeydi? Men dilimge kattı kaldım. Hapa buldum men nege salam bermeydi desem. Hapa bu men onası. Hani men hapa bulmayma. İslam amalını bacarı yaptı bu. Ha İslam amalı da ne degen? İslam amalı da 16 yaşka kırgeller erkek hesaplanadı. Ayolunu yüzüge karamaydı. Ayolge salam vermesin. Buyurulgan 16 yaşlı yiğitlerge erkek hesaplanadı dedi. İyi. Peygamberimiz ne degenler dedim. Cennet analar ayağı astıdadır deyip ayolunu uluğulagen şu İslam arkalı peygamberimiz mas mıdır dedim. Hani onası mas bu katarı dedim. Salam verse ne kıladı? Yumi hazım kıl olmayma min. Ciddiyem adapsızlık deyip kabul kılamam bunu dedim. Bunu hürmetsizlik deyip kabul kılamam. Keçirasılar dedim. Yer yer deyip hazırlaştım. Priyom priyom yer yer dedim. Mi yer sayıyor aslında. Ben çimmeyip ben sana kaydan çıkıp kaldı. Mars'tan geldi ilamı dedim. İslam'da hamma amalını tüksü bacarı olmayısınız isteseyizden. Çünkü siz özge memlekettesiniz, İslami memlekette değilmezsiniz akır. Ne demek ki şunu düşünüştü istemeyiz, değil mi hayran? Bir İslami bolalarını hıcabke kırgen ikinci, üçüncü sınıflarını çakırdım da bir dasturxon qilib berdim. Kelinglar bir o'zbekcha taom tayyorlab beray sizlarga. Enim tayyorlagan g'ilmindan qilib beray bolalarim, o'tiringlar dedim. Ular umrida g'ilminda yumagan ekan. Yoqmadi ularga, bir tishlab bir tishlab tashladi. Gapiryapti, hammasi ruscha gapiryapti. Ajabtovur o'zbek bolalar. O bolalar dedim. Bu hijobga kirganing nimasi? Urushcha gapirganlaring nimasi? Men urushchan tushunmayman, nimalar deyapsizlar? Bitta o'zbek bo'lsa oralaringda, sizlar o'zbeksizlar. Qachon ruscha gapirishlaring kerak sizlar? Qachonki sizlarni tushunmaganda til bilish yaxshi dedim. Men ham dedim, tilni mukammal bilmaganimdan nihoyatda azor chekaman, isrof chekaman. Til bilganlaring yaxshi. 5 ta 6 ta tilni bilinglar. Lekin o'zingizni tilingizni unutmanglar. Mana men hozir ruschani yaxshi tushunmayman. Meni oldimda o'zbekcha gapiringlar. O'zaro dasturxonda o'zbekcha gapiringlar. Bir-biringizni tushunmaydigan joying yo'q. O'rtamizda rus kishi yo'q. O'zbekcha gapiringlar. O'tiribmiz, bismillah deyish yo'q. Hijobga kirgan. Ovqatlandi, Allohga shukr deb aytish yo'q. Amin qilish yo'q. Allohu akbar deyish yo'q. Turib ketyapti. Uşalarını otası ya onası İslam'dan sabah beradi. Kıraat kıladı. Onlar da işte kulizgi kurnumal alıp yıkılaysız. Niye şu İslam'da yüzden boşlamayız? Niye farzantlardan boşlamayız? Hıcab uğradı degen, İslam'a kırdı degenim. Ha? Bismillahirrahmanirrahim deyip aşaş. Alloh nomi bilan boshlayman dedi. Yoki bo'lmasa ovqatingizni yeb bo'lgandan keyin Alloh o'zingga shukr, o'zing hammadan buyuksan demoqlik, Allohu akbar demoqlik. Shukrona ne'mat qilmoqlik. Shundan boshlamaydimi? Islom degani shu emasmi? Meni enam rahmatli 3-chi sinf ma'lumotiga ega bo'lgan, arab tilini bilmagan, 5 vaqt namozini qo'ymagan. Mening onam ibodat qilgan Islom u mutlaqo boshqacha nafis Islom edi. Men ham shunday bir oilada ulg'ayganman, o'sganman. Hatto otamiz bilan, hatto akamiz bilan qo'l berib ko'rishmas edik. Yuziga, ko'ziga tik qaramas edik. Akamiz yoki otamizning o'rtoqlari bir uyda o'tirgan bo'lsa, kelib engashib dasturxonga taom qo'ymas edik. Erkak kishi o'tirgan, mehmon o'tirgan uyga kirmas edik, eshikni taqillatardik tashqaridan. Akamiz yoki otamiz eshikni oldida turib, taomni olib kirib dasturxonga qo'yardi. Ana shunday oilada katta bo'lganmiz. To'g'ri, onamiz ro'mol o'ragan, lekin hijobga kirmagan. Lekin to'y marakalarda to'rtta erkaklar mana bu yerda jamiljam bo'lib turgan bo'lsa, o'sha ro'molini mana shunday qilib qiyo qilib o'tib ketgan. Bir chiroyli qilib, nafis qilib. O'shalar ham islomiy odamlar edi. Ey momo, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Bolalar yaxshimi deb salomlashib qolardi. Hakka tilini cho'qimagan. Assalomu alaykum degani bu sizga salomatlik tilayman degan. Kechirasiz-u, yosh meni bolam qatori islomiy erkak menga salom bersa, sizga salomatlik tilayman desa, gunohi azimmi bu? Ha?
sizga salomatlik tilayman degani beva ayolni uyiga kirib soat birda nafl namozni o'qimoqlik emas-ku. Assalomu alaykum degani bu men seni sevaman degani emas-ku, sevgi izhor qilgani emas-ku. Assalomu alaykum degani bu taniganinga 3 kun bo'lgan bir beva ayolni uyiga kirib tunda nafl namozni o'qimoqlik degani emas-ku. Assalomu alaykum degani bu xabxonaga kir degani emas-ku. Taniganiga 3 kun bo'lgan ayolni, beva ayolni uyiga tunda 1-2da kirib nafl namozni o'qiydigan odam bu yerda eshik taqillatar ekan. Ha, chiqib tursin, men oshxonaga kirishim kerak. A men uni buvisi onasi qatoriman. A kechagi nachinoshkada o'tirganimda ustimga bostirib kiruvdinglar-ku. Uyalmovdinglar-ku. Islom unda buyurgandi-ku. Nega endi taqillatasan? Nega endi men xamirli qo'lim bilan oshxonadan chiqib turishim kerak? Chiqmayman. Men seni onang bilan baravarman. Nechinchi yilsanlar? 30 yoshmasmisanlar? Men 54-55ga kiryapman. Marhamat kiraveringlar. Obshtsiyangni joyda yashayapsanlarmi? Bemalol kirib chiqaveringlar. Yo, menga kechirasizlar. Bunaqangi soxta islom kerak emas. Menga onam ibodat qilgan o'sha sof islomni topib beringlar iltimos. Burgu bittasi menga telefon qilyapti. Ha. Tez ajrashmay, ikkita bola bilan ajrashim kerak ekan, nimaga? A men ering bilan yurib qo'yganman. Ering meni sevadi. Ha. Kimsiz? Gapirmaydi, qo'yib qo'yadi. Gapirmaydi, qo'yib qo'yadi. Keyin dedik onamga aytdim ki, bu 8-chi marta ham kayfiyatni buzdi. Erimga aytib, erim kayfiyatini buzmoqchi emasman. Nima qilsak bo'ladi desam, "Ey, telefonni bering, 6 sekundda topib beraman sizga" dedi-da. Mashinada beliga o'tirdik, ketdik. Bordik. Uyini topsak, "Bok" degan hijoblar yozib kelyapti-da, ko'zi ko'rinadi. Men aytdim, "Qizlar, lishni gapirib yubormanglar. Islomiy ayol ekan. Demak, buni telefonni kimdir olib meni asabimga o'ynab telefon qilgan. O'zinikidan qilmaydi-da odamlar shuni bo'lib ketgan. Bu islomiy ayolni sho'rlikda aldab telefonni olib telefon qilgan. Lishni gapirmanglar. Faqat kim olib telefondan telefon qilganini aniqlaymiz xolos" debdi. Bir payt oldimga kelib, "Endi men televizorda chiqaman, internetda chiqaman. Men taniydi-ku." Bir payt, "Ha" deb baloda menga yopishib ketsa bo'larmi? "Ha, eringni yig'ishtira olmay, nima meni uyimga izlab kelasan?" "E, hali sizmi deysiz, meni erim bilan yurib har kun telefon qilib menga asabimda o'ynaydigan." "Ha, ma'nidim, nima meni uyimga izlab kelasan? Eringni jilovlamasang men aybdormanmi? Eringni qondirolmasang men aybdormanmi? Nima menikiga kelasan?" deydi. "Kechirasiz, kechirib qo'yasiz, 25 yoshli qiz bola narsa, hijobga kelgan, otasi masjid imomi, hajga 6 marta borib kelgan. 7 o'g'il 1 qiz ekan. Shunday men bilan urushaman" dedi. Hijobi yechilib ketdi. Qarasam, haligi tishlar so'yloq yoqqa chiqib ketgan. "Menga qarang" dedim. "Siz sidirim kirmagan ekansiz-da hijobga. U kurgalamishga o'xshagan tishlaringizni bir kishi uchun kirgansiz shekilli hijobga" dedim. "Bu soxta hijob shekilli" dedim. "Hech islomiy ayolga o'xshamadingiz. Kechirib qo'yasiz" dedim. Bir payt nima kirib chiqdi. Otasi yalang oyoq bo'lib, "Nima meni qizim bilan urushyapsiz?" dedi. "Ota" dedi, "bu yoqqa keling, bir gap bor, gaplashaylik" dedim. "A bu ayb emasmi, gunoh emasmi, qizingizni qarang" dedim. "Qornida 5 oylik homilasi bor ekan" dedim. "Nikohsiz" dedim. "A bu tinch qo'yinglar meni, men yashayman" dedim. "Meni ham bolam 3-ta bo'ladi yaqinda xudo xohlasa" dedi. "Shunaqa islom haqida tarbiya bermoqchimisiz menga? Adashmasam shu 97-chi yilmida bir 105-da Dubaydan fohishalarni charter samolyotda olib kelishdi, qo'lida kishan hammasini deport bo'lgan 105-da edi, soni esimda qolgan. O'shalardan intervyu olishga borganman, endi televideniyada ishlayman. Uni ichida mamarazasi ham bor, fohishasi ham bor, bilib ketgani ham bor, bilmay ketgani ham bor. Shular haqida ko'rsatuv qilishim kerak. O'shalar bilan suhbatlashyapman. Shulardan ikkitasi bilan o'rtoq bo'lib qoldim. Bittasi mamaroza, haqiqiy samarqandlik tojiklardan, bittasi oqdaryolik fohisha ayol, bitta qizi bilan eridan ajrashgan. Ikkita fohisha bilan endi qalinroq bo'lib qoldim. Keyin ular
qachon toshkentga kelsa menikida tunab qoladigan bo'lib qolishdi. Keyin qiziqasizda so'raysizda fohishani hayotini, jurnalistsiz-ku, qanaqa bo'ladi, nima bo'ladi, qanday sizlarni topib keladi begona yurtda, tilini bilmagan begona erkaklar deb asta so'raysizda. Shunda man aytdimki, qizlar dedim, nimaga borib Dubayga borib fohishalik qilasizlar ey dedim, o'rtoqlar dedim. Bu islomiy mamlakatda klient kam bo'ladiku, ular 5 vaqt namoz o'qiydi, islomiy odamlar dedim, pritonlarga, fohishaxonalarga kam kirsa kerak dedim. Nimaga Yevropa mamlakatlariga bormaysizlar dedim. Nimaga islomiy mamlakatga borasizlar desam, oyti, siz Yevropa mamlakatlar bizni ko'jamiz boshqacha, bizni uncha xushlamaydi. Bizni bozorimiz Dubayda o'sha arab mamlakatlarda chaqqon. Tailandda, shunaqa joylarda bozorimiz chaqqon. U tomonlarda o'tmaydi Yevropa mamlakatlarda ko'jamiz bozori. Qanaqa topasizlar ularni? Mana namozxon erkaklarni kel deb chaqirib olasizlarmi dedim. Qanday qilib topasizlar begona erkaklar? Besh vaqt namoz o'qiydigan begona erkaklarim keladimi ey dedim fohishaxonaga. Tasavvurimga sig'dirolmayman. Ular Allohdan gunohlarini afv etishini so'rab ibodatga bosh qo'yadiku, qanday keladi fohishaxonaga desam, ha deydi, keladi deydi, keladi de deydi, namozini o'qiydi, shu kecha biz bilan bo'ladi, ertalab deydi azon aytsa deydi, shunday deydi yuvinadi de deydi, tayyor sallasi bor shunday qo'ndiradi deydi, yaktagini kiyib deydi, soqoli shamolda hilpirab, yaktagini bari o'ynab chopib deydi, kech qolmayin deb deydi, masjidga qirib ketaveradi deydi. Bu narsani zo'r rejissyor bo'lsa faqat kinoga olish kerakda. Mana bu Dubayda bo'layotgan voqea. Men buni ko'p eshitganman. Faqat o'sha fohishaxonalar haqida gap, fohishalar haqida, mamarozalar haqida gap ketganda mana shu fohishalar bilan bo'lgan suhbatlarim yodimga tushadi. Sallasini boshiga qo'ndirib, yaktagini egniga shosha pisha bitta qo'lini ilib, bitta qo'lini yo'l-yo'lakay ilib, masjidga qarab ertalab bomdod namoziga chopib ketayotgan soqolli erkak kishi ko'z oldimga kelaveradi. Yo'q, men buni masxara qilish uchun, yerga urish uchun aytmayapman. Baraka topkirlar, menga ham hijob keltiring. Qo'lingizdan kelsa, amalingiz bilan shunday qilingki, so'zingiz bilan emas, amalingiz bilan men namozga kirganimni bilmay qolay. Masalan, o'sha o'rtoqlarim, diniy ta'limot beradigan o'rtoqlarim aytib berishga menga o'sha o'zining adolati bilan dinsizlarni, dinni o'z xohishi bilan yig'lab qabul qilish darajasiga olib kelgan o'sha dindorlar, o'sha payg'ambarimizning sahobalari haqida gapirib berganlar. Siz ham shunday qiling. So'zingiz bilan emas, sonimni siypalab. Ishon qilib-a? Hijobga kiring. Sonimni shapatlab. Ishon qilib-a? Namozga kiring deb emas. Shunday bir chiroyli amalingiz bilan meni da'vat qiling. Men o'zim uyalganimdan qanday qilib namozga kirganimni yo qanday qilib hijobga kirganimni bilmay qoling. O'zingiz kechasi soat 1 da biva yoldi xobxonasiga kiryapsiz, nimani o'qiyman, nima edi, nafl namozini o'qiyman deb keyin menga hijob ko'tarib kelyapsiz birdan. Siz ham namozga kiring, siz ham hijobga kiring. Qanday qilib kiraman men? Qanday qilib hijobga kiraman? Siz bergan hijobni olaman men keyin. Ishingiz bilan so'zingiz bir kelmayapti-ku, amalingiz bilan da'vatingiz bir kelmayapti-ku. Yana meni kamsitasiz. Sizni ko'zingizni Alloh ko'r qilib yaratgan deb. Siznikini ochiq qilib yaratgan ekanda. Shahvoniy hirsingizni tiya olmaysiz. Nimaga? Meni gunoh emas. Nimaga gunoh emas? Men ibodat qilgani keldim nafl. Ana ko'chada. Masjidga kirib o'qi. Huvillab bo'shayotibdi masjidlar. Birov seni ko'ksingdan itarib yubormaydi. Bevayolni xobxonasiga kirib o'qiysanmi?
Nafil namozing. Nima qilmoqchisan? A men bunga uylanmoqchiman. İkinci xotin qilib halollab olmoqchiman. Ey, tanishganinga 3 kun bo'ldi. Mana men erkakman, dapustimda tasavvur qil. Men erkakman. Tanishganimga 3 kun bo'lgan ayol, kechasi tunda menga agar eshik ochadigan bo'lsa, bunaqa ayolni 100 yilda men bolalarimga ona qilmayman. Hasmi halol xotin qilib olmayman. Ee, tanışkanımda 3 gün bugün ayol menge keçesi saat 1-2'de işi açsa 2 günden gen kıprak pul taşlasa başkası geyim açadı degen çubuğa güven ben birimde keçirasıyla uyup yiyip koyadı. Min buna kalarını hatun kıl almayman, balalarımda ona kıl almayman. Uy neş kılışım mümkün, cezman kılışım mümkün. Lekin hatun kıl almayman. Sen kanday bunge uylana sen indi? Ha? Kayısı vicdan bilen. Kongru ikiye bölünmeydi mi dedi? Vağırla men bilen, biz savab için namazga kirsek hem sen bizi fahişege yiyipsen, siz bizi, sen bizi yengiltekge yiyipsen deyip, boğup gitti yaptı ikkişileşip, uruşup gitti yaptı, men ne kapı bul yaptı. Aynısı ayol, erkek mayla, siz haksız, opa, özür, keçirin, bizden ötü günah, bizden ötü günah. 8 milyar adam var yeryüzüde. Gayri dillerim var olardı içinde, İslamilerim var. 8 milyar adamga maçit tepesine çıkıp azan aytken de bakırıp çıkmaysan ki, her kimde kulağı geçip çıkmaysan ki. Ben yaman niyette kirmadım bivana yüge gecesi üçte. Zina kılış için kirmadım bivanın yüge. Men bivanın yüge gecesi bir iki de nefil namazını okuşken, savab için kirdim deyip hemen kulağı geçip çırılıp çıkmaysan ki. Ha? Günahsız mız, ferştemiz demeysiz ki. Kim doğru düşünerdi? Mesela men okuyken bu sabah doğru düşünmeyim. Doğru düşün işleyem istemeyim. Ortada şeytan var. Beni davet kılın hıcap gekirişke. Davet kılın. Fakat yine sözünüz bilen işiniz bir bulsun. Söz ve işbirliği bulsun. Davetiniz bilen amaliniz birbirine muvaffak kesin. O şende davet kılın beni hıcap gekirişke. Ta ki amalingiz boshqa, so'zingiz boshqa ekan, siz islom odami emassiz. Uval qilmang. Harom qilmang islomni. Menga o'sha onam ibodat qilgan, haqiqiy pok islomni qaytarib bering. Men o'sha oddiygina halol, pokiza, beg'ubor onamdek sof til islomni sog'inganman. Men faqatgina o'sha İslam'da tan olaman ve fakat onam ibadet kılgan İslam'ga ibadet kılışını arzu kılaman.